ustoz bir birodarning dadasi uchinchi ayolga uylangan birodarning uch nafar farzandi bor o'gay ona sababli ota bola chiqisha olmay qolgan ota o'g'lini ikki marta uydan haydagan meni tinch qo'y telefon ham qilma degan u hozir rossiyada ota otasiga na telefon qiladi na gaplashadi hatto hayit bayramida ham tabriklamadi dadam tinch qo'y degan tinch qo'yyapman deydi shu ish to'g'rimi bismillah alhamduillah vaalotu vassalam ala rasulullah ibat bu o'sha xato bu otasi meni tinch qo'y deganime bo'ldi yo'q bo'lib ket telefon qilmay umuman qorangni ko'rsatmay ket degani emasda bu o'shanday degan taqdirda ham farzand uni to'g'ri tushunish kerak farzandni ustida otani otalik haqqi bor ota xafa bo'ladi uni so'kishi mumkin uni urishi mumkin joyi kelganda misol bo'ldi otam ketdi dedi deb shu ketishda işte ketib yuborsa u farzandlik burchini ado qilgan bo'lmaydi vazifasini oq bo'lib qolish ehtimoli bo'ladi olloh asrasin shuning uchun bunday holatda tezlik bilan o'zini holatiga qaytsin telefon qiling otangizga ishlagan pullaringizdan hadya qilib jo'nating ko'nglini oling mana bu narsa sizni jannatiz inshoalloh silay rahm qilishlikda insonni umriga baraka bo'ladi va rizqiga baraka bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar kim agar umrim uzoq bo'lsin desa rizqim keng bo'lsin desa silay rahm qilsin deganlar silay rahmni eng kattasi ota onaga bo'ladigan silay rahm hisoblanadi shuning uchun ham ya'ni otamni o'zi menga qorangni ko'rsatma degan aloqani o'z qaytib menga gapirma degan deyishi bu noto'g'ri narsa ota aytadida achchig'idan aytadi bir kezi kelib qolganda aytishi mumkin bu narsalarni endi shunday dedi bor yo'qol dedi ko'zimg ko'rinmadedi deb endi qiyomatgacha ko'rmay ketasizmi uni otani bu narsa juda ham katta xato bo'ladi sizlar rahimni uzish bo'ladi sizlar rahmni uzish bu gunoh kabirolardan <takrar, takrar, de, rahim, turip, biz ko'p takror takror aytamiz sirot ko'prigida bir tomonda silayrahm bir tomonda omonat turib alloh taolodan bizni haqqimizni olib ber deb so'rar ekan shunda har bir sirotdan o'tayotgan odamdan omonat o'zini haqqini so'rar ekan silayrahim o'zini haqqini so'rar ekan agar u paytda qanday qilib beradi masalan kim nimaga xiyonat qilgan bo'lsa aytar ekanki ana do'zaxni ichida turibdi olib chiq inson kirib o'sha do'zaxni ichiga kirib o'sha omonatni olib chiqib berishi kerak bo'ladi bu uchun do'zaxga kirish kerak bo'ladi allohi mustan ya'ni bu juda ham ayanchli holat o'sha kun kelib qolishidan oldin odam vazifasini qilish kerak silag rahm bo'ladimi omonat bo'ladimi yukimizni yengillatishimiz kerak bo'ladi takror aytamanki bu savol beruvchimizni holati hozir juda ham xatarli holatda otasidan aloqani uzish tirik bo'lib turib otasini ko'nglini olmaslik uni xizmatini qilmaslik bu narsa juda ham betofiqlik hisoblanadi alloh taolodan uzoqlashish hisoblanadi allohga tavba qiling alloh gunohlarni kechiruvchi va o'tkazgan shuncha jafo nimalar noto'g'ri qilgan ishlaringizga kafforat bo'lish uchun ko'proq yaxshilik qiling otangizga hozir aytganimizdek topgan pullaringizdan hadyalar bering ko'nglini oling telefon qilib turing mana bu narsa inshaalloh sizni ham gunohlaringiz kechirilishiga sabab bo'ladi ham yana moli dunyoyingizga alloh baraka beradi umringizga rizqingizga baraka beradi va bundan keyin sizda ham farzandlaringiz o'zizga o'xshab otangizga onangizga xizmat otangizga xizmat qilganingiz kabi sizga xizmat qilib yaxshilik qiladigan bo'ladi inshaalloh allohu alam